hudud uncha rol o'ynamaydi. Pul bo'lsa boraveradilar. Ularsiz Turkiyaga borib bo'lmaydi, Dubayga borib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Mehmonxonalar bilan, nalar bilan kompaniya uchun Rossiyani nalarni so'raydilar. Qaysi aviakassada bo'lishim bilmay qolishim mumkin. Aviakassalar uchun hozir SMM dim muhim. Ijtimoiy tarmoqlarda sahifasini yuritadi. Toshkentda aniq yuritadilar. Bu to'g'rimi? Mashinani o'zi avtomatik yuvadilar. Balkim ishchi qo'l uchunda yuvlar. Kichkinalar bo'lsa, lifehack bir narsalar bo'lsa, mashinani bir qatiq qolgan yoki kirdi. Shuning uchun ma'lumot postlarim beriladi. Va bu shu darajada SMMni cho'p yuritganligi uchun uni mijozlari premium mijozlar. SMM menejerlari ham o'zini yo'nalishi bo'ladi bir ma'noda. Meniki asosan ta'limga yo'naltirilgandan. Nimaga uni promotion etmagan? Shunchaki o'zini keladi avvallari. Bundan 1-2 yil oldin kamadi va sifatli ishlar edilar. 3 yilliklar qabul bo'lmaydi, bu yerdan o'tirib bo'lmaydi. Keyin pirvot etsang bo'ladi dedi. Pirvot etganda ham doğrudan